gapirib olmaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bormisiz? Yaxshimisiz aka? Salomatmisiz? Yo'q, shu nima gap? Sizni videolaringiz menga hamma tashlayapti, aytyapman, menga tegishli emas bu deb o'tgan safar ham aytdim. Qaysi videolarni sizga tashlashyapti aka? Istoriya qo'ygan ekansiz, bittadan chiqib olib gapiryapsan, bittadan chiqib olib bu qilyapsan, dedi, "Ya, menga tegishli emas" deb qo'ydim. O'tgan safarga qo'yganing. Biron joyda siz men bironta gapirgan videomga sizni rasmingiz chiqqan yo'q, chiqibdi. Rasmni qo'yib chiqarishdi. Prosta men o'zim o'chirgizib yubordim. Keyin men aytdimki, bu bola bilan hech bir ko'rishganimizda menga oshcha gapirayotgan ish qilgan yo'q. Men ham bunga oshcha gapirayotgan ish qilmaganman bunga. Menga hayotda oshcha gapirmaydi. Hozir narsa men haqimda bo'ldimi shu gap aka? Endi eshittirsiz ozgina aytaman sizga hamma. Shunaqa men haqimda bo'lmadimda, temani o'zgartirib yubordim. Ashu oldingisida. Keyin gapni eshiting. Agar hozir yana meni gapirib turgan bo'lsangiz, gapingiz bo'ladigan bo'lsa, xuddi siz Lyuboy bilan 100 gaplashganda, bilasiz, men ham Lyuboy bilan 100 gaplashaman, o'zingiz bilasiz. Chunki birovni 100 erkalik to'g'risida gapirishni kerak yo'q. Nima desangiz, biz ancha oldin erkak, mujik bo'ylar deb turib, hammani ustidan yozib olganlar ko'rdik. Ikkalamizga ham erkalik to'g'risida o'zi bilishadi hammamiz. Ikkalamizga ham. Shuning uchun demoqchiman, bu yerda agar shu gapni o'tgan safar ham o'zini ish bo'yicha ham, mashina qurishni ishi bo'yicha ham u odamni ismini aytmasam ham o'zini xatosi bor shekilli, o'zi shu narsani kovlab chiqdi. Bu tema bo'ldi. Bu temani o'chirdim. Hozir bu temani ichiga keladigan bo'lsak, Fazlimni menga rosa javob yozishyapti. Fazlim bilan sizni aytishdida, Fazlim bilan anoni aytishdi. Qovog'ini solib gapirayotgandi. Yaqinda face to face'da efirda yozishdi. Muhiddim bilan face to face'ini yozishdi. Keyin aytdimki, men dedim, bulardan urushadigan bo'lsadim, endi siz gapingizni yaxshi eshiting gapimni. Agar hozir mana shu gapimga, aka men bunaqa demadim desangiz, bu hozir meni gapirishingiz sizga noto'g'rilik qiladi. Nimaga? Siz to'g'risida gap ketmaganini ham bilasiz. Endi kim qanaqa tushunsa o'zi biladi. Xolasangiz siz ham o'zingizga oling, xolangiz olmang. Nimaga desangiz? Yo'q, deyman, xolasam o'zimga olaman. Eshiting. Aytdiki, Abi deyman, Ashim bilan urushadi deb turganda aytdiki, nimaga urushmading, bu yerda qabul qilmading desa nima degan? Oktagonligiga. Men bilmayman. Men birovni bilmasdan turib shunga menga tegishlimi aka, manaqami deb menga buni gapingizni qilmaydi-ku. Men bir narsani bilmasam gapiraman-da, ashlarga aytganman. Bu aytganki, bizga yaxshi uslubiy qilib bermadi degan. Hop, bo'pti. Men gapirayman-da, gapingiz tugadimi? Yo'q, tugamadi gapim. Shunaqa gap bo'ldi. Men shuni tema qilib shuni aytdimki, agar urushadigan bo'lsa dedim, shunga chiqib urishish kerak dedim, Lyuboy dedim. Bunaqa gap bo'lmadi. Keyin men dedim, efirimda